Assalomu alaykum azizlar, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlar. Mana bugungi videomizda ushbu xonamiz abojara bilan tugatdik. Mana azizlar, ishimiz tugadi, xo'sh. Kim qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, yozib beringlar, men mana zakaz olamiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasizlar, men mana. Mana endi patologimiz ham 470 dollarga tushgan. Va aboyimiz 280 ming super maosh olingan. Ustaq 40 ming so'mdan metr kvadratiga bo'ladi. Rotmish paklovka aboy. Mana ugonliklari keldi, ugonliklarni qo'yib ketamiz. Hali ishimiz bor, aboy, ya'ni ugonlik va qonun kerakka qilamiz. Aboy jarayonimiz tugadi, shuvoy endi. Mana tepa qismlarini qirqib chiqdik, hammasini. Keyin plintus qo'yib beramiz, eng oxiriga. Mana ko'rib turibsizlar. MDF'imiz ham juda ham did bilan ishlangan. Murojaat qilaverasizlar, xohlagan fason dizayn qilib beriladi. Ustalarimiz bor. Murojaat qilaverasizlar. Viloyatlarga ham chiqamiz. Azizlar, mana 8 fevral bugun. Bugun ham bitta zakazimiz Nishon tumanida nasib tugaydi. MDF jarayonini uni ham ko'rsatamiz. Harakat qilamiz azizlar. Zakaz olyapmiz viloyatlardan ham. Harakat qilamiz. Mana shu xonamiz aboy 150 dollar bilan to'liq bo'ldi. Rotman usta haqqi, aboy, kelish, paklovka hammasi. Ya'ni 50 kvadrat. Mana shu 50 kvadrat turgan joyimiz 5 ta rol olindi. 280 mingdan va 200 ming kilo olingan. Ustaq 40 mingdan hisoblanadi. Shpaglovkasi bor, rotmini bor. Mana shu devorimiz o'zi 350 dollar bilan bitdi. 470 dollar patologimiz bo'ldi. Ustaq haqqi, materiali hammasi. Kim qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib beringlar. Telefon raqam qo'yamiz, WhatsApp, Telegram ulangan. Murojaat qilasiz. Devorimiz hali to'liq qurilmagan, kecha yopishtirib bo'ldik buni, 100% tugadi. Ugonlik endi navbat plintus va pol kraskasiga ishimiz yakunlandi. Mana padagonlik ham qo'yib berdik. Ustanovkamiz metrajga qaraydi. 1 metrgacha bo'lganlar 50 metr, 1 metrdan yuqorisi 80 ming, 100 ming. Bu 2 metr. 80 mingga qo'yib berdik buni. Barcha xizmatlar mavjud, barcha qurilishlar qilamiz, murojaat qilaverasizlar, mana yaqindan ko'rinishini ko'rsatamiz MDF'imiz. Murojaat qilaverasizlar azizlar, qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, bemalol. Musofirda ko'radigan akvaplan kuch-quvvat solayotgan barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar.